Hello, bolalar. Hello. Biz o'rtog'imizni uyiga kirdik. To'xtab turing. Ekran запись yoqqanim yo'qmi hali? Nega o'rtog'imiz? Bir minut to'xtab tur. Bir to'xtab tur. O'ynashib ketdim. Chiqib yubording. Ha. Chiqib yubordim. Ekran запись yoqib olay. Aha. Давай o'yinga kir. To'xtab kirdim. Hammaga salom, sizlar bilan yana shu BG Craft. Men hozir o'zi bilan yana o'ynayapman. Короче, zo'rg'a ruxsat so'radim. U ham YouTube'da kanallari bor. O'zi lider deb yozsanglar chiqadi. Давай. To'g'rimi? Qalay aka? Yaxshimi? Ha, yaxshi. Uni kanaliga o'tib obunani borib to'xtanglar. Oddiy bosmanglarda mana bunaqa kelib turib bosib yuboringlar obunani. To'xta, men knopkani katta qilib olay. Shu bola bilan hali ko'p videolar chiqadi. U ham kanaliga video olyapti o'zi. Ha, kanal bor meni. Bo'pti. Ikkita kanal ana bor, ikkita videom bor, o'zi ko'rib ana qo'yinglar. Разбор qo'yinglar. Qanday bo'lar ekan like? Like zo'r bo'lar. Bo'pti. Uyini tomiga chiqib oldim. Da. Tushib ketdim. Tushib ketdim men. Qara, men bitta anaqa kompotni uyini qurganman. Kompotni? Bir o'zim. Hech kim o'rgatmagan. O'xshaganmi? O'xshagan. Na kompyuterda anasi yo'q-ku. Kompyuterda. Hayır, men ketdim bankdan blokga. Ketding maktabga. Ustoz ketdi-ku. Ketdik, ondan ko'ra uxlab. Gapirishiga to'g'ri bermanglar, g'alati gapiradi. O'zim ham ba'zi bir gaplarga вообще tushunmayapman. Qarasan? Hamma. Ketdik, uxlaymiz. Ertaga boramiz maktabga. Men oilamiz deb nima ko'ryaptim. Men tepaga yotaman. Yot. Men ketdim. Tepaga qarab. Нормально gapiring. Kaprizi. Sal qo'lvoydan tushib ketardim, o'zi. Oba, cheater o'yinni topdik. Cheater. Cheater. Tushib ay, tushib ketdi. Qoch. Qoch. Tak. Men opa, bunaqa sekret yo'q ekan. Rasmni ham o'zgartirib qo'yamiz. Rasmi ham o'zgartirilgan bo'ladi. Men bilan ikkalamiz rasmimiz turadi. Rasmingni buzib qo'ygan. Rasmingni buzib qo'ygan. Молодец. Молодец. Da o'zim to'g'rilab qo'yaman. Ha, o'zim ham to'g'rilayman. Men bitta raqs anaqa rasmga tushib olaylik, kanalingga qo'yasan shuni. Bo'ldi, qaytadan qilib oldim. Bo'lim. Kel, rasmga tushib olaylik. Ketdi. To'xta, hozir uxlab olaylik, hozir ketib bo'ladi. Давай, oilali uxlaymiz. Uxlayveramiz qancha bo'lsa. Ketmi? Bachopar. Ko'p bu krovatni naski. Boshqa joyda krovat yo'q, qayerda uxlayapsan sen? Bunaqda uxlayman. Uxlab qisilib qolmaysanmi hech qilib? Qisilib qolmayman. Qisilib qolmayman. O'zi endi tiqilib qolmadingmi? Yo'q, ketdik. Rasmga tushib olaylik. Men kichkinaman-ku, kichkina. Rasmga olishing kerak o'zi. Наоборот, bu qayoq? Qanaqa joy? Bu yerda hech narsa yo'q. Tiqilib qolasan, kirma bu yerga. Tiqilmayman, men milliy pukaman. Ketdi. Oba, bu qayoqqa? Bo'ldi, hech narsa yo'q ketdi. Ha, bu shaxtanim? Yo'q. Shaxtanimmi? Endi qanday chiqaman? Vasiylar. Shu yerga ham tiqilib o'tiribsanmi hozir? Uy, yaxshi. Ketdik, rasmga tushib olamiz. Rahmat. Kel. Ber. Rasmga tushamiz. Bunaqa qilib o'zi 5 minutdan bo'lib ketdi video. 5 minut, 9 minut. 10 minut, 12 minut, 13 minut, 14 minut, 15 minut, 16 minut. To'xtay. Hozir skrinshot qiladigan narsasi qani buni? Bilaman, meni ekranim qimirlamayapti. A, mana, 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 mana. Qani? Mana. Aytdim-ku, rasmga oldik. Bo'ldi. Rasmga oldik. Unda hammaga xayr. Xayr, xayr. Akalar, xayr. Prozas. Bo'ldi. Bo'pti, xayr. Biz o'yindan chiqib ketamiz. Bo'ldi.